xalqimizni hozirgi oylik darajasi narx-navolarga qaraganda juda past. 800 ming, 1 million, 1.5 milliongacha oylik olyapti. Bu juda kam. Mashina orasida farzandlarini o'qitish kerak, kontraktlarini to'lash kerak. Oziq-ovqat tur fasl kiyimga olib berish kerak. Kimni 4 ta, 6 ta bolasi bor. 6 ta bolasiga, qiziga yozgi, qishki, kuzgi, tur faslga kiyim kechagi kerak. Oziq-ovqatish kerak. Borib kelishiga, kollejiga, maktabiga, oliy ta'limgohiga borib kelib ishiga abet puli kerak, yo'l kirasi kerak. Hech to'g'ri kelmaydi. Oylik juda past. Nimaga O'zbekistonda tillamiz bor, uranimiz bor, paxtamiz bor, pillamiz bor, xol meva, butun mahsulotlarimiz bor. Hech qanaqa bu davlatda yo'q deb bu narsada. Lekin biz o'sishimiz kerak. Prezidentimiz aytganda 1 ming dollardan 4 ming, 5 ming dollargacha olishimiz kerak. Uning uchun korrupsiyani yo'q qilishimiz kerak. Ayrim 5%, 10% o'sha tepada ayrim qo'g'iz ichidagi xalqqa ma'rifatidan o'zini ma'rifatini ustun qo'yib, juda boyliklarga, juda boyliklari ko'payib ketgan. Milliard-milliard pullari bor. Chet elda, O'zbekistonda hamma yerda firmalari bor. Qurilish firmalari bor. Bannerlarni chiqarib yotishibdi. Yana texnikalarni chiqarib yotishibdi. Hamma asfaltlar qilishyapti, yo'llar qilishyapti, ko'priklar qilishyapti. Juda ko'pda milliard-milliard davlat xalqimizning nalog'laridan to'lanilgan shu budjetda pullar. Prezidentimiz tarafidan bergan pullarga shu qurilishlar qilinyapti, lekin 10% odamlar faqatgina shular ma'rifatda bo'ladi. Faqat ularni varraga uchyapti, ularni ketmoni uchyapti. Faqat ularni bolalari, qizlari katta-katta Angliyada, Amerikada, Rossiyada, o'zimizda kontraktlarga o'qishyapti. Bizani 90% xalqimiz, bolalarimiz ham 250-300 millionga kontraktga o'qitishimiz keladi. Uning uchun biz 800 ming, 1.5 million oylik bilan bularni biz kontraktga o'qitaylikmi? Tur fasl kimni beraylikmi? O'sha institut kontraktini to'laylikmi? Svet, gazga, kommunalga to'laylikmi? Yo'q, yetmaydi. Qachongacha endi xalqimiz kimdir boy badavlat, kimdir qashshoq, qashshoq qashshoqlashib ketyapti. Go'shtlarni ham mana qimmat, go'shtlar narxi, yog'lar qimmat, benzinlar narxi oshib ketyapti. Xalq qiynaldi. Men O'zlidib partiyasidan, prezidentimiz partiyasi, prezidentimiz komandasidan bitta taklif bilan chiqqanman. Prezidentimiz juda qorib qotdi, marra qo'ydilar. Inson qadri birinchi o'rinda bo'lish kerak deyapti. Albatta, inson qadri birinchi o'rinda bo'lish kerak. U ham Yaponiyaga, Germaniyaga, har yil Turkiyaga, chet ellarga borib damalib kelishga xohlaymiz biz ham. Ketmon chopib, paxta ekib, kunutun davlat korxonalarida ishlab, boshqa qilib 800 ming, 1.5 millionga biz qanaqa chet elga borib kelamiz? Bizning ota-onalarimiz borib kelmadi. Butun u mahallada, mayli, Sayyiz mahalla dedik. Endi O'zbekiston mustaqil bo'ldi. 30 yil bo'ldi. Kelinglar, 90% xalqimiz ham o'sha chet elga qizim uzataman, o'g'limni uylantiraman, kontraktini to'layman, uy qoraman deb 10 yillab kelmayotgan ota-onalar o'sha farzandlarimiz uylangandan keyin o'sha to'y xarajatini uy quraylik, bola bolamni katta qilay deb o'sha Rossiyadan kelishmayapti. Ota-onasini ko'rmayapti, ayolini ko'rmayapti, farzandlarini ko'rmayapti. O'zini vatanda yurmayapti, chet elga dam olishga bora olmayapti. Kelinglar, O'zbekistonda ham oylik ko'taraylik. Nimaga bizani xalqimiz yo Amerikaga, yo Koreyaga, yo Rossiyaga, yo Qozog'istonga borib pul ishlagani kechi kerak. O'z vatanini tashab, onasini tashab, otasini tashab, bolalarini tashab nimaga Rossiyaga borish kerak? Nimaga o'zimiz O'zbekistonda boy badavlat yasha olmaymiz? Juda ko'p mana Rossiyadan, juda ko'p Qozog'istondan ko'pchilik xalqimizdan o'sha pul topib boraman deb kimdir omadi kelib, yaxshi pul topib uyiga pul jo'natyapti. Kimdir omadi kelmay, pulini ola olmayapti. Mablag'ini jo'nata olmayapti. O'zi xor ahvolda, qiyin ahvolda qolib ketyapti. Xalq bilan prezidentni oldini ko'prigini hech qachon buzish kerak emas. Uning uchun deputatlar o'rtida yaxshi faol bo'lish kerak. Mulozimlar, hokimlar shu xalqning muammosini bekitmasdan olib chiqish kerak. Xalqqa muammosi nima bo'yapti, shuni prezidentimizga yetkazish kerak. Mana tadbirkorlarni ko'pchiligini chaqirish bo'yicha 80 ta tadbirkor yig'ildi. Prezidentni xalq bilan prezidentni o'sha uchrashuvga uchrashtiramiz deb uchrashtirishmadi. Muammosi yo'q. Korzinka o'z
Murat Hoshimi quruvchi katta biznesmenlar prezident bilan uchrashdi-da. Haqiqatan muammosi bor, talabi bor, taklifi bor, iqtidorli tadbirkorlar prezidentni yoniga kiritilmadi. Bu xiyonat emasmi? Tadbirkorlarning savdo sanoat palatasi rahbariga, birinchi zamiga, Islomakaga va Axtamakaga hammasiga uchrashildi. 80 ta tadbirkorlar o'sha uchrashdi. A'zo shu savdo sanoat palatasiga nimaga prezidentga olib kirmadingiz? Alisher Shayx paytda Alisher Shayx shaxsan o'zi qabul qilardi. Prezident uchrashuvlariga taklif etilardi. Muammosi bor insonlarni Alisher Shayx prezidentimizga yetkazardi. Nimaga bekitasizlar prezidentimizni? Nima? Xalqimiz nima? Noroziligini chiqarmoqchimisizlar? Prezident bilan xalqni tadbirkorlar o'rtasidagi ko'prikni olib tashlamoqchimisizlar? Nimaga bunaqa qilyapsizlar? Va kuchli, to'g'ri so'z gapiradigan blogerlarni sekin-sekin bitta-bitta kechirib qo'yasizlar. So'z erkinligi blogerlarni orqasida men turman deb turgan paytda blogerlarni qamalishiga men qarshiman. Blogerlar o'zi uchun so'rayotgan yo'q. Xalqqa o'sha yerda kanalizatsiyasi yo'q. Gaz yetib bormayapti, suv yetib bormayapti, yo'llari yomon. Shularni xalqqa muammosini yoritib chiqib, o'sha ishlamayotgan shu hokimlarni, ayrim qo'g'iz ichidagi hokimlarni qiladigan ishini shu blogerlar qilyapti. Blogerlar yana Amerikadan o'ziga o'zi ta'minlab pul olib, pul Amerikadan valyuta kiritib O'zbekistonga. Yana o'ziga 2-3 ta operatorlarga pul to'layapti. O'zi kompyuter olyapti. O'zi ish bilan ta'minlayapti. Davlatdan, temir daftardan, yordam puli, davlatdan pul olmayapti. Bu davlat uchun foyda-ku. To'g'ri so'z gapiradigan blogerlar qamalyapti. Xalqning muammosini ko'tarib chiqayotgan dov yurak, sher yurak blogerlar sekin uyushtirib shartta qamalib olinyapti. Nimaga bunaqa? Xalqimizga yillab bola pulini ololmayotgan, dori pulini ololmayotgan, yordam pulini nogironlarga dori bermayotgan hokimiyat mulozimlariga, ayrim hokimiyat mulozimlariga, xotin-qizlar o'shasiga, raislariga, mahalla raislarining ustidan, hokimning ustidan, hokimiyat 1 yil, 2 yildan beri ularga yordam bermayotgani bitta ikkita odamni ko'rsatib, prezidentni aldab, shuni ko'rsatib, yana mana bu yerda 100 ta odam nochor holda, ularga bir marta ham xabar olmayotgan o'sha fuqarolardan ariza tushyapti. Biz deputatlar shuni yoritayapmiz. Sessiyada shu odamga mablag' beringlar, haqiqatdan shuni temir daftarga kirgizinglar yo o'shanga yordam dog'ri pulini beringlar deb biz talab qilamiz. Mana minglab mana shu Durmonda ham kanalizatsiya 18-yil, 19-yil, 20-yil, 21-yilgacha hali kanalizatsiya o'tgani yo'q. Boy odamlar o'tkazmagan 20 ta mana shu Durmon aholisida kanalizatsiya o'tmay, quvurcha qilib har yil, har haftasiga 200 ming, 600 ming qilib anaqada tortib olib boryapti, yana to'lib qolyapti, yana betdan qazib olyapti, qazidigan joyi yo'q. Uni arqqa oqizib bo'lmaydi, oqisi ekologiya keladi, ishtirob qiladi. Shuni Qibray tumanida Durmondan 20 ta aholidan murojaat tushgan. Haligacha har yili qilamiz deydi, har sessiyada ko'taraman, haligacha kanalizatsiya qilingani yo'q. O'sha uchun men senat tanizilar Bunarboyevga boraman. Toshkent hokimi oldingi Rustam Xolmatov yoniga borganman. Rustam Xolmatov har gal qabul qilardi. Davron Hidoyatov yoniga boraman. Har gal sessiyada ko'taraman, hokimga aytaman, qurilish bo'limi Akmalga aytaman, o'sha suv vada kanal va suv oqova anaqasiga murojaat qilaman. Kelishadi. Ano portalga yozgan mahalladoshlarini portalga qo'l qo'ydirib, bir haftada qilamiz deyapti-da, mana bir yil o'tyapti, yil tugayapti. Portalni yopishadi. Bo'ldi. Shu bilan ketishadi. Asfalt yo'li bo'yicha ham Mozor ko'cha, Nurafshon Mozor ko'cha zo'rg'a yarim yo'ligacha qildirdim. Mozor ko'chagacha hali stankasiga ham Mozor ko'chagacha ham asfalt qilingani yo'q. Durmon masjidi ham haligacha asfalt qilingani yo'q. Durmon Mozor tarafida ham o'ta asfaltda qilinish kerak, o'tam qilingani yo'q. Qachon qilamiz? 19-yil murojaat qilganman, 20-yil murojaat qilganman, mana 21-yil murojaat qilganman. Har bitta murojaatlarni mahalladan, oqsoqoldan i deputatskiy zaprosi bilan i deputatlar kotibiga beryapman. Deputat kotibi o'zi yozib endi kiritadigan. Oldin primoy kirgizardi. Yo'q, endi kotibiyat bilan filtr qo'yilib, keyin kiritiladigan bo'ldi. Bu nima bu? Xalq aldashmi? Yo deputat aldashmi? Yo prezident aldashmi? Men bunga qarshiman. Yolg'on gapirgani uchun, xalqqa norozilik qilgani uchun ko'rvasizlar, ko'p joyi suv bosyapti, yer yutyapti, changlab ko'tarilyapti. Men yana ekologiya anaqasiga men iltimos qilardim. Men bitta bu ekologiya partiyasining ishi emas. Bizda 5 ta partiya. O'zlidi partiyadan ham ekologiyaga o'zi e'tibor berishimiz kerak. Daraxtlar ekishimiz kerak. O'sha kapilni qilib daraxtlar,
tog'li changli joylarga Qoraqalpoqdan boshlab daraxtlar o'rmonzor qilmasak changlik ko'tarilib mana Orol qurildi. O'sha paxta monopoliyasi paxtani qancha ko'p yetishtiramiz deb mana xalqimizning eng katta boyligi Orol qurib ketdi. Orol bo'yida baliqlar bo'lardi. Klimat zo'r edi. Hech qanaqa bunaqa chang to'zonlar bo'lmasdi. 2 metr, 3 metr har yili qor yog'ardi. Qoram yo'q bo'lib ketyapti. Suv ham yo'q bo'lib ketyapti. Bunda ertaga farzandlarimizga nima qoldiramiz? Nima qoldiramiz? Ushbu uchun hurmatli Shavkat Miromonovich, ekologiyaga juda katta urg'u berishimiz kerak. Hozir yomg'ir o'rniga yomg'ir bo'lib changlar butun O'zbekiston, Sirdaryo, Guliston, mana Qibray tumani butun viloyatga chang yetib kelyapti. Oldin u uzoqda chang qolardi, uzi belgini beruvdi. Butun Toshkent shahari yomg'ir o'rniga qora chang, turpoq yog'yapti. Ekologiyani buzilgani bu. Alloh tomonidan signal beryapti. Begunoh odamlarni qamamanglar, begunoh odamlarga tuhmat qilmanglar. Xalq muammosini ko'tarib chiqayotgan insonlarni ko'taringlar. Ularni fitna uyushtirib qamab yormanglar, deyapti. Ota-onani yig'isi, bola-chaqalarini yig'i manman degan shohi, manman degan katta zolimni yo'q qilib yuborishi mumkin. O'sha uchun hamma O'zbekiston prokuror bo'ladimi, sudya bo'ladimi, ichki ishlardan bo'ladimi, davlat xavfsizligidan bo'ladimi, milliy gvardiya bo'ladimi, inson qadrini birinchi o'rinchiga qo'yish talabini qo'yibdi prezidentimiz. Xalqi manfaatini o'ylash kerak. Xalqqa yordam qilish kerak. Yerlarni sotib yotibdi. Ey, baraka topkirlar, yerni sotish bu qachon tugaydi? Qatga borma, palonchiniki, pistonchiniki, palonchi katta-katta odamlar uchastka qo'yibdi. Suvariladigan joydan bizaga mana 2 sotik joyda yotibmiz, mana otam, onam butun bir kolxozda ishlagan 2 sotik joyda o'tiribman. Do'rmondan sug'oradigan joydan necha yildan beri o'chirtga qo'yilganman, boshqa qilganman. Yo'q, sug'oriladigan yerdan mumkin emas, u prezident farmoyishi bilan. Prezident farmoyishi bilan katta-kattalarga, mana do'rmondan uchastka berildi, sug'oriladigan joydan. Yo'llardan berildi, yo'llar qadrli bilan do'rmonning yo'li bekilib, o'sha yerga uchastkalar qurilyapti. Xalq murojaat qilib chiqyapti. Oldin yo'lni qilib berib, o'sha yo'limizni to'sib qo'ymasdan uchastka beribdi. Kimsa xokazolar. U yerda ham oligarx boylab olyapti. Kambag'al, oddiy xalq butun bir kolxozda ishlagan Qizil O'zbekiston odam, ona ham kolxozda ishlaganda 2 sotik yerda o'tiribmiz. Bu nima degan narsa bu? Dom o'yotgan ham boylarning bolalari, uchastka o'yotganlar ham juda katta boylarning bolalari, kontrakt Yevropa, Amerikada, Rossiyada o'qiyotganlar, MAMBA o'zimiz institutda o'qiyotganlar ham katta odamlar, 10% katta odamlar, kichkina odamlarning haqqi yo'qmi? Bu dunyoga konstitutsiya huquqi bo'yicha ham oliy ma'lumotli bo'lishga, oliy dargohda o'qishga, institutda o'qishga, uy qurishga xuddi sizlar 2-3 ta uy qurib qo'yganda biz bitta uy qurishga ham haqqimiz bor o'sha yevrostandart qilib, xonmomi ichida, gostinisasi ichida, o'sha uyda, spaniya ichida, zali ichida qurishga haqqimiz bor. Boylar kanalizatsiya o'tkazib olgan, yo'llar o'tkazib olgan, kambag'allar 20 ta bitta kanalizatsiyasi ham yo'q, yo'li ham yo'q o'tiribdi jimgina. Nima bu? Tabaqaga bo'linishmi? Biz ham davlatga naloq to'laymiz. Tanirupkani o'zi 500 mingdan qilish kerak, 16 million qilib Bitta tabaqachilik 801,5 million oylikka qanaqasi 16 mingga ana qiladi. Bolalarni boqsin, kontraktini to'lasin, to'rfasiga kiyim olib bersin, gaz svetini to'lasin. Baraka topkirlar 500 mingdan qilsa 10% odam hozir 16 million to'lab tanirupkada yuribdi. 500 mingdan qilib butun xalqimiz to'lashga imkoniyati bo'ladi. Juda katta budjetga ham, davlatimizga ham foyda keladi. 10% boyvachcha tanirupkada yurib to'lagani yaxshimi? Yo butun O'zbekiston xalqi tabaqaga ajratilmasdan 500 mingdan tanirupkaga to'lab yurgani yaxshimi? Va ishtiroklar ham juda kam bo'lish kerak. Oylikdan kelib chiqib qo'yish kerak. 2 milliongacha, 240 ming, 350 minggacha ishtiroklar kelyapti. Bu baraka topkinlar. Sal pas qilinglar, 50 ming qilinglar. 100 ming ji oshib ketyapti. Bu 240 minggacha radarlar kelyapti. 10 ta radar kelsa 2 240 mingdan 2 million 400 bo'ladi. O'zi 8 ming odam oylik olsa, yana bankdan kredit olib, qo'ni-qo'shnidan qarz olib, o'sha ishga borib kelish uchun, bolaqchasiga bolalarini olib borish uchun, ayolini, onasini olib borib kelish uchun, banisiga borib kelish uchun shu radarga tushayotgan insonlarni qo'yinglar, sal ayaydi. Tanirovka ham 16 million emas, 500 ming so'm qilib qo'yinglar. Sal insof qilsang baraka. Oqibatga kelaylik, insofga kelaylik, dinga berilaylik. Xalq o'zi qo'ni-qo'shnini ham dil ozordan xudo bezar. O'sha har bitta qilayotgan narsani o'ylaylik. Alloh tomonidan hamma narsa baholanadi. Mana bu chang to'zon, suv yutishish, yer qimillash, mana bu koronavirus ham bekorga kelgani yo'q. Ko'zingizni ochinglar deyapti. Ko'rinmas bu
bu ko'rinmas narsa Alloh tarafidan yuborilyapti. Sal insonning qadrini sal qadrlaylik. O'sha insonlardan iymon, insof, odob o'sha dindan chiqqani uchun mana shu narsani qilyapti. Xudo o'ladinglar, Xudodan qo'rqinglar. Har bitta narsani qilayotganda mansabdosh bo'lasizlarmi? Juda katta joyda ishlaysizlarmi? Birovni o'g'lini qamamalaring asossiz. Birovga tuhmat qilmalaring. Birovni uyushtirib, ani qamoqqa qamoq qo'ymalaring blokerlar, blokerlarni qo'yinglar. Yig'ishtiringlar bu narsani. Qiya xatoinglar tavba qilib qaytarib olinglar. Chiqaringlar shu otabek sattoringni ham. Prezidentimiz mana bunaqa ish qilib turibdilar. Butun davlatga obro'ylari ko'tarilib, blokerlarning orqasidan man turibman deb turganda, o'barib qamoq qo'yganlar bu noto'g'ri narsa yo'q. O narsa chirillayapti. Bolalari yetim qolgan. Bitta boquvchi ekan. Qo'yinglar bunaqa. Yig'ishtiringlar bu narsani. O'sha kimmidir kecha sirib ochilib ketish uchun komanda bergan, internet, YouTube, Facebookga bekitinglar dedi. Kechirib qo'yasizlar, prezidentimiz hech qachon orqaga qaytmaydi. Gapirgan gaplarini ustidan chiqyaptilar. O'sha uchun biz prezidentni qo'llaymiz, prezidentni komandasimiz. Qanaqa joyga yuborsalar boramiz, nima topshiriq bersalar qilamiz, xalqqa farovonlikni oshiramiz. O'limga yuborsalar o'limga ham boramiz biz prezidentimiz uchun. O'sha uchun hammaga aytaman, ijtimoiy tarmoq bekilmaydi hech qachon. Endi bizning xalqimiz oldingi xalq emas. Hammani ko'zi ochilgan, kurgazuri oshgan. Bolalarimiz 5 yoshardan 70-80 yoshargacha juda aqlli hozir.